Assalomu alaykum Arabjon Education kanalining muxlislari. Navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Demak, 3-unitni boshlagan edik. Bugun shuni dars davom ettiramiz. Izoh qismlariga qoldirib ketyapman. Uyga vazifa va yangi so'zlar uchun link qoldirgan. Bu yerdan Telegram gruppiga qo'shilib yangi so'zlar va uy vazifalarini bajarishingiz mumkin. Workbook'ini to'liq holatda gruppaga joylab qo'ydim. Link orqali kirib, o'tganimiz har unit o'tgan bajarib borsanglar bo'ladi. Xo'p, bugungi bajaradigan birinchi mashqimiz reading and listening ga oid bo'ladi. Mana doskalarga havolada chiqarib qo'ydim. Magazine article, ya'ni jurnaldagi maqola. Kim haqida? About the band Metro 5. O'tgan safar o'tganimiz Metro 5 guruhini faoliyati haqida maqola. Marhamat. Bir qator o'qib chiqinglar buni birinchi. Ovoz chiqarib o'zingizlar o'qisanglar bo'ladi. Ovoz chiqarib. Xo'p, endi o'qib bo'lgan bo'lsanglar, matn bo'yicha savollar beryapmiz. Mana quyidagi savollar. Bu savollarga kelinglar birgalikda javob beramiz. Answer the questions. 1. Are all the boys from Ireland? Are all the boys from Ireland? Nima bo'ladi buning javobi? Matnga qaraymiz. Ikkinchi qatorda they are from different countries deyapti. Ular turli xil mamlakatlardan ekan. Demak, buning javobi no, they aren't. No, they aren't. Ikkinchi savol. 2. Are they all brothers? Matnga qaraymiz. Are they all brothers degani nima degani? Ular hammasi aka-ukami degani. Aslida o'zi bilamiz, hammasi aka-ukami emasligini. To'pikdan shuni javobini topmoqchimiz. Paul, mana 3-qatorda Paul and Donnie McNabb are from Ireland. They are brothers. Bo Olsen is from Sweden. Ronan Wilson is from Australia. Demak, ular hammasi aka-uka emas, faqatgina Paul va Donnie aka-uka ekan. Demak, bunga ham javob bo'ladi no, they aren't. 3. Where are they? Ular qayerda? Mana matnimizni dialog boshlanishidan oldingi matnning oxirgi qatorida qaranglar. Now they are on tour in the United States. Demak, javobi they are in the United States. 4. Are they happy? Are they happy? Dialogimizga qarasanglar, Metro 5 da oxirgi gapi. Intervyudan oldingisi. Are you tired degandan keyin no, we aren't. We are very happy and excited. Demak, nima bo'ladi? Are they happy ga javob? Yes, they are. Bo'ladi. Yaxshi, ikkinchi mashqni bajarib bo'ldik. Endi 3-mashqimizga o'tamiz. Read about the band again. Correct the information. Mana bu maqolani yana bir marta o'qib, 3-mashqda berilgan ma'lumotlarni to'g'rilab chiqishimiz kerak. Ikkalasini yonma-yon qo'yaman. Demak, bu hozirgi 3-mashqimizdagi ma'lumotlar. Qaranglar, mana birinchisini misol tariqasida. The band Metro 5 are in Brazil. The band Metro 5 are in Brazil. Braziliyadan ular. Ular United States-da-ku. O yozgan. No, they are on tour in the United States degan. Demak, to'g'rilayapti. Qaranglar, birinchi inkor gap bilan to'g'rilaymiz. They aren't in Brazil. They are in the United States. 2. 2, 3, 4, 5. Qani o'zingizlar bajaringlarchi buni? Birpas o'ylanib bajarib olinglar. Keyin birgalikda ishlaymiz.
Xo'p, demak, bajarib bo'lgan bo'lsanglar, sizlar pauzani bosib birpas bajarib olasizlar-da odatda. Endi birgalikda bajaramiz. They are in New York. They are in New York deyapti. Qaraymiz. Hi, we are in Las Vegas deyapti. Demak, they aren't in New York. They are in Las Vegas. 3. Bo's from Australia. Bo Australiyadan. Matnimizga qarasak, Bo Olson is from Sweden degan. Demak, Bo isn't from Australia. He is from Sweden. Keyingi gapda o'sha Bo deb yurishim shart emas yoki Bo desang ham xato emas, lekin matn chiroyli chiqish uchun keyingisi uni he bilan almashtiramiz. Bo isn't from Australia. He is from Sweden. 4. Edson's from Sweden. Matnga qaraymiz. Edson Melo is from Brazil degan. Edson isn't from Sweden. He is from Brazil. They are very tired. They aren't tired. They are very happy and excited. Listen and check. Endi eshitib tekshiramiz. 1. The band Metro 5 are in Brazil. They aren't in Brazil. They're in the United States. 2. They're in New York. They aren't in New York. They're in Las Vegas. 3. Bo's from Australia. He isn't from Australia. He's from Sweden. 4. Edson's from Sweden. He isn't from Sweden. He's from Brazil. 5. They're very tired. They aren't tired. They're happy and excited to be here. Xo'p, eshitib tekshirib oldik. Endi birgalikda buni practice qilamiz. Sheriglar bilan buni mashq qilinglar. Masalan, Odil aytadiki, the band Metro 5 are in Brazil desa, sherigi nima deydi? O'qinglar. They aren't in Brazil. They are in the United States. Kitobga qaramasdan og'zaki tarzda buni bajaramiz. Xo'p, endi keyingi mashqimizga o'tamiz. Interview with the band. Demak, hozir men audioni qo'yaman. Sizlar eshitib, savollarga javob berasizlar. Ya'ni, hozirgi intervyudan intervyuga ma'lumotlar asosida quyidagi savollarga javob topamiz. Savollarni ko'ryapsizlar. Demak, intervyuni eshitayotgan paytda shu savollarning javobi nima bo'lar ekan deb kerakli ma'lumotlarni belgilab qo'yinglar. Dialogimizni, intervyuimizni eshitishni boshlaymiz. Hi. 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 Now, this is your first time in Las Vegas, yes? Yeah, that's right. It's fantastic here. It's great. Good. Now, one by one, Ronan, you're from Australia. Yes, I am. And how old are you, Ronan? I'm 24. Okay. And Bo, you're from Brazil and Edson's from Sweden. No. I'm not from Brazil. Edson's from Brazil. I'm from Sweden. Sorry, guys. So, Bo and Edson, how old are you? We're both 21. Yeah, that's right. Okay. Now, Donnie and Paul, you're brothers. Yeah, we are. And you're from Scotland. No. We aren't from Scotland. We're from Ireland. Ireland. Oh, yes. Sorry. How old are you both? I'm 22. And I'm 19. Thanks. Now, who's married in Metro 5? We aren't married. No. I am. Ah, Ronan, you're married. Yeah. My wife's name's Lisa. She isn't here. She's in Australia. Ah, well, thank you, Metro 5. Welcome to Las Vegas. It's great to be here. Thanks.
Javoblarni doskaga belgilab qo'ydim. Mana ko'rib oldinglar. Javoblarni tekshirib olinglar. Tekshirib olgan bo'lsanglar, buni ham birgalikda instinovka qilib, partnyoringlar bilan savol-javob tarzida og'zaki ishlanglar. How old is Ronan? Mana shu 4 ta savolga biringiz berasiz, ikkinchi odam javob beradi, keyin ikkinchingiz berasiz, sherigingiz javob beradi. Grammar spot. Grammatik ma'lumot tezda ko'rib chiqamiz. We are in Las Vegas. Bu we are ni qisqartmasi. We aren't tired. Bu yerda aren't. We are not ning qisqartmasi bo'ladi. Buni eslab qolinglar. Qanaqa qilib qisqartirib yozish kerak. We aren't, we are. Undan keyingi bajaradigan mashqimiz role play. Role play shu rol ijro etib bajarish. Work in groups of 4. You are a band. Ya'ni 4 kishi bo'lib, o'zingizlar xuddi mana shu musiqiy guruh a'zolari sifatida tasavvur qilamizda, o'zimiz lekin bitta musiqiy nom topamiz. What's the name of the band? What are your names? Where are you from? How old are you? Where are you now? Ask and answer the questions within another group. Ya'ni o'zingizlar aytaylik 3 kishi musiqiy guruh a'zolari bo'ladi, bittasi interviewer bo'ladi. Va shuni savol-javob tarzida o'zingizlarga nom qo'yasizlar, ismlaringizlar qo'yasizlar, qayerdanliginglar, joy nomi hamma yo'qni belgilab olib, interviewerning savollariga javob berasizlar. Shu tarzda dialog yasaysizlar. Xo'p. Buni ham bajarib bo'lganimizdan keyingi mashqimizga o'tamiz. Keyingi mashqimiz everyday Englishga oid bo'ladi. Mana sizlarga havola qilgan 6 ta kundalik ingliz tilida yoki har qanday tilda ham kundalik ijtimoiy hayotimizda ro'y berishi mumkin bo'lgan hodisalar. Masalan, birinchisida ikkita odam bir-biriga turtilib ketyapti, ikkinchisida mana ko'ryapsizlar, kofe olyapti va hokazo. Demak, hozir eshitamiz. Birinchi faqat kuzatamiz. Hozir birma-bir audiosini qo'yib ko'rsatib chiqaman rasmlarni. Sizlar birma-bir ko'rib chiqinglar faqat. Listen and look at the pictures. Let's begin. Social expressions. 1. I'm sorry. That's okay. 2. A coffee, please. That's £1.20. Thanks very much. 3. Excuse me, where's the station? It's over there. Thanks a lot. 4. Thank you very much. That's very kind. That's okay. 5. ¿Qué hora es? I'm sorry, I don't understand. 6. Excuse me, where's the town centre? I'm sorry, I don't know. All right. Endi mana eshitib oldik va taxminan qaysi so'zlar qo'yilishini bildik. Endi faqatgina rasmlarni chiqaraman. Birinchisini 3 tasini alohida, keyingi 3 tani alohida. Sizlar mos to'g'ri keladigan so'zni qo'yib daftaringizga ko'chirib olinglar. To'g'ri keladigan so'z qo'yamiz va daftarga ko'chiramiz, marhamat. Endi ko'chirib to'g'rilab yozib bo'lgan bo'lsak, eshitib bir qator yana bir marta eshitib tekshirib olamiz. Social expressions. 1. I'm sorry. That's okay. 2. A coffee, please. That's £1.20. Thanks very much.
3. Excuse me, where's the station? It's over there. Thanks a lot. 4. Thank you very much. That's very kind. That's okay. 5. ¿Qué hora es? I'm sorry, I don't understand. 6. Excuse me, where's the town centre? I'm sorry, I don't know. Mana tekshirib oldik. Endi bundan xohlagan 3 tasini sheriginglar bilan mashq qilinglar. Masalan, bir-biringiz bilan turtinib ketgan bo'lasiz va I'm sorry. Sherigingiz that's okay. That's okay deyman bu joyda qaysi ma'noda kelyapti? Hech qisi yo'q. That's okay. A coffee please. That's £1.20. Thanks very much. Shu tarzda masalan. Qolganlarini ham bajaramiz. Va mana shu mashq bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Shu bilan 3-unitni nihoyasiga yetkazdik. Keyingi darsimizda sizlar bilan 3 ta unitni testini o'tamiz. 3 ta unitni umumlashtirilgan ma'lumotlar asosida tuzilgan test yechamiz. Bugungi darsimiz tamom. Xayr, salomat bo'ling.